Birgina shu oshirma xamirni o'rganib olib, siz turli xildagi булочка lar, pidelar, oshirma somsalar va ko'plab narsalar tayyorlashingiz mumkin. Iliq sutimizga bitta tuxum, дрожжи, shakar, eritilgan margarin va tuz solib yaxshilab aralashtiramiz. Un solib yumshoqqina xamir qoramiz. Qo'limizga yopishganda o'simlik yog'idan solib mushtlaymiz. Xamirimizni ustini yopib, yarim soat, 1 soatga oshirishga issiq joyga qo'yib qo'yamiz. Xamirim oshguncha доставка larim yetib keldi. Baby Style подгузник larni ishlatib ko'ruvdik, bizga yoqdi, ham sifatli, ham allergiya bermadi. Endi har safar zakaz qilyapmiz, sizlarga ham tavsiya qilaman. Oshib chiqqan xamirni 5 ta bo'lakka bo'lib, har birini ustiga xona haroratida yumshab turgan margarindan suramiz. Ustma-ust qo'yib, katta qilib ochib olamiz. Ko'rsatilgandek qilib kesib, ichiga xohlagan начинка dan solib o'rab olamiz. Tuxum sarig'i surib, duxovkaga jo'natib yuboramiz. Uy sharoitida juda ham mazali kruassan bo'ladi. Ustiga xohishga qarab сахарный pudra yoki shokolad bilan bezatasiz. Siz ham tayyorlab ko'ring, yoqimli ishtaha.